Assalomu alaykum, Nigor opa, yaxshimisiz, yaxshi yuribsizmi, charchamay yuribsizmi? Kirib kelayotgan yangi yillaringiz bilan. Opajon, charchamang hech qachon ham. Qoliplarga zakazni ishonib, qo'rqmasdan sizga beraman. Alhamdulillah, hamma vaqt menga eng zo'rlarini tavsiya qilasiz, eng zo'rlarini olaman. Qo'rqmay zakaz qilaman. Boshqa qoliplarni man 1 yil ham ishlatmasam, siznikini Xudoga shukur 2 yil ishlataman. Gul boshlaganimga har qayerdan qolip olib ko'rdim. Oxirgi marta siznikidan olgan edim. Doim ham zo'r chiqaydi. Bunisiga ham 1000% garantiya. Ana endi qolip olaymi, olmaymi, olsam qanaqa chiqadi deb ikkilanayotganlarga голосовойimni tashlang gruppaga. Qo'rqmasdan olaveringlar, hurmatli qizlarjonlar, endi ish boshlamoqchilar. Nigor opani qoliplari hamma vaqt nomer 1. Opajon, rahmat kattakon. Zakazlarim bor edi. Tinch qilib, gullari vau, zo'r ekan. Juda-judayam yoqdi menga. Umuman голландский atirgul, lola, qulupnay, mandarin hammasi zo'r. Klientlarimni ham tablariga o'tirib, modellaringizni boshqa qilibsiz deb ko'rib, xursand bo'layotibdi ular ham. Xudoga shukur opa, sizni Xudo menga g'oyibdan yetkazganiga shukur. Hamma vaqt ishonaman sizga. Zo'r qoliplarim, aytganimdan ham ming martalab zo'r bo'libdi. Rahmat opa.